Ta'lim o'zgarishlardan tortib, ta'lim olishgacha bo'lgan dolzarb muammolarni hal qilish uchun birlashmoqda. Gap shundaki, Parijdagi UNESCO qarorgohida tashkilot bosh konferensiyasining 40-chi sessiyasi bo'lib o'tmoqda. Unda O'zbekiston delegatsiyasi ishtirok etdi. Ushbu tadbir har 2 yilda 2 hafta davomida amalga oshiriladi. Bu galgi mavzu Regeneration, tinchlik uchun global kun tartibini shakllantirishda yoshlarning o'rni. Hozirgi lavhamiz anjumanning tantanali ochilish marosimi va dastlabki sessiyalar haqida. Parij, UNESCO qarorgohi. Navbatdagi bosh konferensiya ham insoniyat oldida turgan dolzarb muammolarga yechim topish, yoshlar masalasi va a'zo davlatlar o'rtasida hamkorlikni mustahkamlashga maydon yaratmoqda. Yosh avlod o'z muammolarini mustaqil hal qilishni o'rganishlari uchun sharoit yaratish zarur. Antonio Guterres 40-chi sessiyaning ochilish marosimida ayni mavzuda so'zlar ekan, barchani birlashishga chorladi. BMT bosh kotibi madaniyat, ta'lim, ilm, fan va texnologiyalarni rivojlantirishda global sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlash, jamiyat ommaviy axborot vositalarining roli va jurnalistlarni himoya qilish, xalqlar o'rtasida o'zaro aloqalar hamda diniy bag'rikenglikni mustahkamlashda UNESCO'ning BMT tizimida tutgan asosiy rolini alohida ta'kidladi. Sessiyada O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari Aziz Abduhakimov ta'lim sohasidagi islohotlar to'g'risida ma'ruza qildi. Unda asosiy e'tibor davlat rahbari tashabbusi bilan maktabgacha ta'lim tizimida olib borilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlar hamda uning natijalariga qaratildi. Respublikada faoliyat ko'rsatayotgan xorijiy universitetlarning filiallari, shuningdek, Termiz shahridagi Afg'oniston fuqarolari uchun tashkil etilgan o'quv markazi xususida ma'lumot berildi. Shundan so'ng umum siyosiy debatlarga start berildi. UNESCO rahbari ta'lim, ilm fanni rivojlantirish, moddiy va nomoddiy merosni asrab-avaylash ishlarida bor imkoniyatlarni ishga solishini ta'kidladi. Ta'lim olishda teng imkoniyatlar yaratish, mafkuraviy bo'shliqni oldini olish, birdamlikda tafovutlarni yengib o'tishda qat'iy harakat kerakligi muhokamalar markazida bo'ldi. Yurtimiz delegatsiyasi komissiyalarning qo'shma majlisida ham ishtirok etdi. Unda tashkilotning 2020-2021 yilga mo'ljallangan byudjeti to'g'risidagi qaror loyihasi muhokama qilindi. Unga ko'ra, ushbu davr uchun 534.6 million dollar ajratish ko'zda tutilgan. UNESCO bosh direktori bilan bo'lib o'tgan muloqotlarda Azuli xonim O'zbekistonga qilgan tashrifi va bu zaminga sayyohlar bajonidil kelayotganidan xursandligi, bularning barchasi prezident Shavkat Mirziyoyevning mamlakat madaniy merosini saqlash hamda rivojlantirish borasidagi tashabbusi tufayli ekanligini ta'kidladi. Bosh direktor nomoddiy madaniy merosni muhofaza qilish bo'yicha Kolumbiyada bo'lib o'tgan hukumatlararo qo'mita sessiyasida yo'l xaritasini imzolashga tayyorligini bildirdi. UNESCO shafeligida Jizzaxda o'tkaziladigan xalqaro anjuman baxshichilik san'ati o'zbek milliy sportini ro'yxatga olish bo'yicha ham berilgan takliflar o'rganish jarayonida ekanligini aytib o'tdi. Tomonlar tarixiy shaharlar bo'yicha tashkilot tavsiyalarining to'liq bajarilishi yuzasidan ham kelishib oldilar. Shuningdek, O'zbekiston delegatsiyasi tashkilot tarixida birinchi marta o'tkazilgan UNESCO konvensiyalarining tantanali marosimida ishtirok etdi. Yurtimiz tomoni birinchi bo'lib UNESCO bosh direktoriga 2005 yildagi O'zbekiston Respublikasi konvensiyasini ratifikatsiya qilish to'g'risidagi O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan imzolangan madaniy o'zlikni namoyon etishning xilma-xilligini himoya qilish va rag'batlantirish to'g'risidagi hujjatni taqdim qildi. Odri Azuli ushbu konvensiyaning amalga oshirilishi mamlakatda mavjud bo'lgan til, milliy, madaniy, diniy xilma-xillikni hisobga olgan holda O'zbekiston uchun alohida ahamiyatga ekanligini ta'kidladi. Bosh direktor fikriga ko'ra, mazkur hujjat O'zbekiston hukumati tomonidan millatlar va dinlararo hamjihatlikni ta'minlash, o'zbek jamiyatida madaniy va etnik xilma-xillikni saqlash yuzasidan olib borilayotgan muvaffaqiyatli siyosat bilan hamohangdir.